Bugun yurtimizning barcha hududlarida bo'lgani kabi Farg'ona viloyatida ham bolalar va o'smirlar sportini rivojlantirish umumxalq harakatiga aylandi. Barcha imkoniyatlarga ega zamonaviy sport inshootlarining qad rostlayotgani o'sib kelayotgan yosh avlodni har tomonlama sog'lom, barkamol qilib tarbiyalashda alohida ahamiyat kasb etmoqda. Ayniqsa bir-biridan ko'rkam, jahon talablari asosida jihozlangan sog'lomlashtirish maskanlarini shahar markazlaridan tortib eng chekka hududlargacha qurib foydalanishga topshirilayotgani Jismoniy tarbiya va sport vazirligi tomonidan zarur jihozlar bilan ta'minlanayotgani qishloq yoshlari orasida ham sportni ommaviyligini oshirishga xizmat qilmoqda. Mavzuni Beshariq tumani misolida davom ettirsak, viloyat markazidan qariyb 150 km uzoqlikda joylashgan ushbu hududda ham bugun sportni ommaviyligini oshirish, sportsevarlar uchun zarur sharoitlarni yaratib berishga e'tibor kuchaytirilgan. Beshariq tumanida hozirgi kunda 228 mingta aholimizni 126 ming, ya'ni yaqin 60%ini yoshlar tashkil qiladi. Beshariq tumanini barcha sport turlari bo'yicha, ayniqsa mana boks sport turimi, suzish, futbol, erkin kurash, yunon-rum kurashlari bo'yicha ham hozirgi kunda juda ko'plab chempionlarimiz yetishib chiqyapti. Mana shu hozirgi kunda foydalanishga topshirilayotgan sport obyektlarimiz ham mana shu Beshariq tumanidagi yoshlarimizni o'z ichiga qamrab oldi. Ta'kidlash joizki, tumanda faoliyat ko'rsatayotgan sport to'garaklarining moddiy texnik bazasini yaxshilash borasida bir qator ishlar qilinayotgan bo'lsa-da, sportning ayrim turlari uchun jihozlar yetarli emas edi. Yaqinda Jismoniy tarbiya va sport vaziri bilan Beshariq tumani sportchilari o'rtasida o'tkazilgan jonli muloqotda murabbiylar bu borada o'z fikr-mulohazalarini bildirishgan edi. Oradan ko'p vaqt o'tmay qishloq yoshlari uchun 10 turdagi zamonaviy sport jihozlari yetib keldi va bu barcha sportchilar, murabbiylar uchun quvonchli lahzalarni taqdim etdi. Bu yerda keltirilgan sport jihozlari sportni 10 dan ortiq turi bilan shug'ullanish uchun o'g'il-qizlarimizga bemalol imkoniyat yaratadi. 300 millionga yaqin mablag' sarflangan sport jihozlari Beshariq tumanida yoshlarimizni sport bilan shug'ullanishiga katta bir hissa qo'shadi. Sport maktabiga berilgan yangi jihozlar erkin kurash to'garagida o'z mahoratini oshirayotgan sportchilarni ham behad quvontirdi. Endilikda polvonlar yangi jihozlar yordamida o'z imkoniyatlarini oshirish sharoitiga ega bo'lishdi. 18 yildan beri shu erkin kurash sportida trenerlik qilib ishlayapmiz. Natijalarimiz O'zbekiston chempionati, xalqaro turnir g'oliblari bo'lgan o'quvchilarimiz. To'g'risini aytadigan bo'lsam, bizda sharoit yaxshi emasdi. Jismoniy tarbiya va sport vazirimiz jihoz berishdi. Endi buni oxlamasak bo'lmaydi. Biz Osiyo chempioni, jahon chempioni Olimpiada 2024ga chiqaramiz, xudo xolisa, bolalarimizda ishlaymiz. Bugun Beshariq tumanidagi Rabqon sport majmuasida tarbiyalanayotgan sportchilar orasidan boks bo'yicha O'zbekiston chempionlari, ko'plab xalqaro musobaqalar g'oliblari yetishib chiqdi. Shu bois Beshariq tumaniga bu yil ixtisoslashtirilgan boks zalini qurish rejalashtirildi. Ayniqsa yangi qurilayotgan inshootning xalqaro talablarga to'liq javob berishi kelgusida tuman yoshlari orasidan yanada ko'proq chempionlar chiqishini ta'minlaydi. Ixtisoslashtirilgan boks sport zalini shu bejiz emas. Rabqon qishlog'imizdan jahon arenalarida o'zini yutuqlariga erishayotgan faxrlanadigan sportchilarimiz bor. Shohjahon Ergashev, Murodjon Yoqubov hali xalqaro toifadagi arenalarda o'z g'oliblik kamarlarini himoya qilib kelmoqda. Qolaversa o'sha birinchi jahon chempionlarimizdan Aziz Rahmonov, Zohid Sultonov, Olim Aliqulov jahon chempionlarimiz, Osiyo chempionlarimiz yetishib chiqqan. Biz ishonamiz, mana shu bizga qurib berilayotgan sport inshootlari, topshirilayotgan sport jihozlari yoshlarimizni yanada imkoniyat darajalarini oshirib, xalqaro maydonlarda yangi marralar sari yetaklaydi. Muhimi bu kabi yaratib berilayotgan sharoitlar qishloq o'g'il-qizlari orasida ham sog'lom turmush tarzini ta'minlab, vatanparvar yoshlarni tarbiyalashga, yangidan yangi nomlarni kashf etishga xizmat qilmoqda. Shu kunlarda Jismoniy tarbiya va sport vazirligi tomonidan So'x tumani yoshlari uchun ham sport jihozlari yuklangan karvon viloyat markaziga yetib keldi. Tez kunlarda ushbu sport jihozlari So'x tumani sportchilari uchun ham taqdim etiladi.